bismillahi rohmanir rohim mustafa adaviy hafizaullohning al jami fi ah nisa kitoblarini sharhida davom etyapmiz bugun to'qqizinchi aprel ikki ming yigirmanchi yil janozada ayollarga tegishli ahkomlarni o'qiyapmiz shu jumladan o'lgan odamga yoki musibat paytida dod solib yig'lashlikni tark qilish bunda rasululloh sahobiya ayollardan bayat olganlar ana shu narsaga biz aytdikku bay'at nimaga olinadi odam bir ishni o'ziga qo'ysangiz qilolmaydi bayat bersa shunga uyalganidan ham qiladi masalan shu ayollarga shu darajada ta'kidlik masala ekan rasululloh sollallohu alayhi vasallam ayollardan bay'at olganda dod solib yig'lamaysizlar degan bayat olganlar imom buxoriyda keladi hadis um atiya roziyallohu anhu aytadilar payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bayat paytida bizdan shart oldilar o'lgan odamga dod faryod qilmasligimizda bizdan lekin beshta ayoldan boshqa ayol shunga vafo qilmadi bu ayollar ummi sulaym umul alo ibnatu abi sabro imrati moz va yana ikkita ayol yoki ibnatu abi sabro moozni xotini va yana bitta ayol subhanalloh mana qarang shuning uchun ham ayollarni noqisotul aqli va din deyilganda aqli va dini noqisa rasulullohga bergan bayatga shuncha ayol ichidan bosh bor yo'g'i beshtasi vafo qilgan endi boshqai qo'yaverasiz deganda bu sahobiyalarda bu hali boshqa hozirgi zamondagi ayollardan endi kelamang degani bu dini noqisa degani bejizga emas xafa bo'ladi ko'p ayollar man bizni dinimizni oqilsa deydi lekin turib berolmaydi u ayollar ham turib beraman deb bayat bergan lekin musibatda bolasi o'lsa eri o'lsa otasi o'lsa dodlab qo'ygan turib bermadi deyapti mana beshta ayol turib berdi bor yo'g'i endi bu degani sahobiyalar ichidan beshta turib berdi degani de emas o'sha umma atiya bilan ishtirok etgan ayollardan beshtasi turib berdi boshqa sahoba bu kishi bilmagan ayollar ko'p bo'lgan bo'lishi mumkin yig'lamagan endi bu kishi endi o'shanda bayat berganlardan kelib chiqib gapiryaptilar keyingi hadis imom muslimda keladi umma atiya aytadilar mana oyat tushdi ayollardan bayat olish ayollar sizga bayat bersalar allohga biror narsani shirk keltirmaslikka va shunday oyatda shartlar yani bu aytilgandab keyin yaxshilikda sizga osiy bo'lmaslikka bayat bersalar ulardan bayat oling deganda rasululloh ayollardan bayat oldilar aytadilarki umattiya shu olgan bayatlari asnosida dod solib yig'lamaslikka ham bayat oldilar men aytdim shunda umaiya yo rasululloh shu illo palonchani xonadoni istisno qilib bering chunki ular menga johiliyatda yig'lab yordam bergandi endi men ularni borib yig'lab yordam berib kelayan men ham ularga degan ya'ni endi shu ularg menga yig'lagan endi men ham yig'lamasam bo'lmaydi deganda de, zimmamda qarz bo'lib qolganman degan hozir ham endi haligi johil to'y qilishda odamlar aytadiyu ha yeganmiz endi yeydirishimiz ham kerakda deydi shunga oh, o'xshab shu narsani menga ijozat bering degan ekanlar rasululloh sallallohu alayhi vassallam ha o'sha istisno degan ekanlar bu shariatda <laughs> voqeat ayn deyiladi ya'ni hamma kelib endi hahob sen ham shunaqangi bittaga yig'lagan bo'lsang u ham senga yig'lab beraversin deb ijoza chiqarib beravermaysiz endi hozir johiliyatdan <laughs> chiqib kelyapti ayollar hali ko'tarmaydi keskin shundoq kesib tashlashlikni rasululloh sollallohu alayhi vasallam shuning uchun ollohni izni bilan rasululloh o'zlari haob sen o'shanga yig'lasang mayli deb bitta o'shanga ijozat berganlar hech kim kelib buni endi o'zicha yana boshqaga ijzot beravermaydi bitta bit, o'sha odamni istisno qildi rasululloh ya'ni borib yig'lab kelganda borib yig'lab o'shalani ya'ni bir musibatini artib kelgan o'zi bir qiziq narsa shu yig'lash degani bir yig'lagan bilan nima u o'lgan qaytib qolmaydi masalan yoki u odam bir foyda topib qolmaydi yig'lagan bilan illoki riyo ha yaxshi ko'rarekan qara kuyishini qara uni dadasiga kuyishini qara ayasiga degan bir maqtanchoqlik bu ana shun uchun bu yig'idan qaytarilgan aslida yig'i deganda yana shuni tushunaylik ovoz chiqarib dod faryod bilan yig'lash nazarda tutilyapti u ko'zdan yosh chiqishi emas u hech narsa emas u rasululloh ham yig'laganlar yig'laganlari mana shuning uchun ham aytyaptilar mayitga yig'lash muboh aslida hadislarga e'tibor qiling niyaha deb kelyapti buka deb emas yig'lashni arab tilida de buka deydi yig'lash joiz deyapmiz lekin dod solishdi işte, deydi oy deb tuproqlar sochib boshidan sochlarini yulib yoqalarini yirtib yuzlarini urib har xil gaplarni gapirib ana shunaqangi qilib yig'lash qaytarilgan mana aytyaptilar yig'iga qichqiriq shovqin shovqinsuron qadarga norozilik yuzlarni shapotlash yoqalarni yirtish ana shunaqa narsalar qo'shilmasa bo'ldi yig'lavering ichingizda ya'ni yig'lavering va yig'laganda garchi gapirib yig'lash ham joiz faqat allohni norozi qilmaydigan gaplarni gapirish kerak masalan rasululloh ham o'g'illariga biz mahzunmiz sen ketganingdan deb yig'ladilaru ya'ni gapirdilar bilginki olloh ko'z yoshi bilan azoblamaydi qalb siqilishi bilan ham azoblamaydi bir qancha rivoyatlarda kelgan bu payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bir qancha o'rinlarda yig'laganlar atrofdagilarni ham yig'latganlar rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar mana ana bu yig'lari azob bo'lmaydi o'sha yig'lagan odamlariga ammo qaysi yig'i azob bo'ladi qachonki yig'iga agarda ovoz qichqiriq faryod nola ana shunaqa narsalar qo'shilmasa yuzni urish yoqani yirtish nada bo'may yet degani o'likni har xil narsalar bilan gapirib uni sifatlash suyungan tog'miding ishongan bog'miding degan gaplar uning osor atiqalarini sanaverish sen unday qilganding menga sen bunday qilganding endi kim qiladi menga ana shunaqa gaplar undan boshqa narsalardan ana shulardan qaytarilgan harom bu uni qilgan odam qattiq gunohkor bo'ladi ho'p endi o'lik shundan hop ta'sirlanadimi tirik unga dod solsa va shuni ortidan o'likka azob keladimi bu masalada mana hozir sahobalar o'rtasidan hatto batara ulardan keyin ham ixtiloflar bo'lgan shuni hozir mana bu yerda gapiramiz birinchisi biz hozir bu yerda gapiradigan mavzuyimiz o'sha o'likka dod solmay yig'lash mubohligi haqida imom buxoriyda keladi anas ibn molik roziyallohu anhudan biz rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan abu sayful qoyin degan kishini oldiga kirdik bu kim edi bu odam temirchi bu odam rasulullohni o'g'illari ibrohimni in enagalari edi bular qarovchilari rasululloh sallollohu alayhi vasallam o'g'illarini ko'rgani borganlar kasal bo'lgan o'g'illarini oldilar o'pdilar hidladilar so'ngra keyinchalik yana bir kirdik ibrohim jon berayotgan o'g'illari rasulullohning ko'zlari yoshga to'ldi shunda abdurahmon uof roziyallohu anhu siz hami ya rasululloh dedi ya'ni yig'laysizmi deganlarda shunda rasululloh ey ibn avuf bu rahmat bu deganlar yani, odamni bag'ri toshmasligidanda bu so'ngra yana boshqa yig'ladilar so'ngra aytdilarki ko'z yig'laydi dedilar qalb siqiladi dedilar va faqat robbimizni rozi qiladigan gaplarnigina gapiramiz mana gapiring mayli lekin allohni rozi qiladigan gaplarni gapiring va biz sendan ayrilgandan ey ibrohim mahzunmiz dedilar <laughs> demak siqilish u hech yomon narsa degani emas odam siqiladi ya'ni balki aksincha rahmat qalbi yumshoqligidan odamni bu xuddi shunday yana bir dalil oddiy yig'i joizligiga imom buxoriyda keladi abdulloh umar roziyallohu anhu sad ibn uboda kasal bo'ldi shunda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam uni ko'rgani keldilar abdurahmon ovf bilan sad abvaqos abdulloh masud roziyallohu anhu uning oldiga kirdilar ahli uni qurshab turgan ekan vafot etdimi dedilar odamlar yo'q ya rasululloh dedilar payg'ambarimiz yig'ladilar shunda odamlar payg'ambarimiz yig'laganini ko'rganliklarida ular ham yig'lashdi shunda rasululloh eshitmaysizlarmi dedilar olloh ko'z yoshiga azoblamaydi qalb mahzunligiga ham azoblamaydi lekin mana bunga azoblaydi deb tillariga ishora qildilar yoki shunga rahm qiladi demak hamma gap mana shunda tilda deganlar ya'ni yo azoblaydi yo rahm qiladi shu sababdan va o'lik ahli unga yig'laganidan azoblanadi dedilar ko'z yoshdan emas yai yuqoridagiqa suyangan tog'imiding ishongan bog'imiding kimga tashlab ketding meni endi nima qilaman sensiz ana shunaqangi gaplarga o'lik azoblanadi umar roziyallohu anhu shuning uchun ham kim ana shu o'likka shunaqa gaplarni gapirib yig'lasa kaltak bilan urar ekanlar tosh otar ekanlar va tuproq separ ekanlar dod solganlarga anas a molik roziyallohu anhuan keladi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilar tabuk tabuk tabukmo'ta mo'ta g'azotni aytib berdikku qissada buni uchta amir qilganlar uchala amir birin ketin qatil bo'lganlar shahid bo'lganlar shularni ichida rasulullohni o'sha johiliyatdagi asrab bo'lgan o'g'illari zayd o'g'illardek bo'lib qolgan bo'lgan zayd oldi bayrogni qatl bo'ldi deganlar so'ngra jafar oldi qatl bo'ldi deganlar so'ngra abdulloh ibn ravoha oldi qatl bo'ldi deganlar ko'zlaridan yosh chiqib ketdi to'lib yig'layaptilar so'ngra xolid vaid oldi hech kim uni amir qilmasada u o'zidan bilib musulmonlarni amirligi ostida mana bayroqni qo'lga oldi deganlar unga fath berildi bizga tegishli joyi mana rasululloh o'sha uchta şey, sahobiy qatl bo'lganini yani, bilganlarida yig'ladilar ya'ni bu ayb emas mana imom buxoriyda keladi yana anas roziyallohu anhudan biz rasululloh sollallohu alayhi vasallamning qizlarini janozasiga keldik bu rasulullohni hayotligida o'lgan qizlarini biri bu yo zaynab yoki ruqaya o'sha şey, ikkita qizlarini biri ya'ni chunki fotima rasulullohdan keyin vafot etdilarku ya'ni rasululloh sallallohu alayhi vasallam qabr oldida o'tirdilar men ko'rdim rasulullohni ko'zlari yoshga to'la edi qizlari vafot etganda ya'ni sizlarni ichlaringda shu kecha jimo qilmagan kishi bormi dedilar abu toi men dedi shunda rasululloh alayhi uni tush qabriga dedilar qabriga tushdida qabriga qo'ydi endi bu yerda savol tug'iladi bu kim bo'lgan o'zi hozir zaynab bo'lsin ruqoya bo'lsin u usmonni xotini ikkalasi ham usmon roziyallohu anhu o'sha yerda janozada ishtirok etganlar ham nimaga eri ko'mmay begona ko'myapti u kishini chunki aytilinganki bu yerda rasululloh aytyaptilar birinchidan kechasi jimo qilmagan odam ko'msin deganlar usmon roziyallohu anhu rasulullohni qizlari zaynab u kishini xotinlari bo'lgan paytda uzoq kasal bo'lib yotganlar deyilgan u hajar boshqa ulamolar bunga shunday qilib javob bergan tabiiyki uzoq kasal bo'lib yotib vafot etganlari uchun usmon roziyallohu anhu cho'rilari bilan qo'shilib yurgan bo'lganlar sho'rilar bilan shu uchun o'sha kecha u kishi cho'risi bilan qo'shilgan bo'lgan shu uchun usmon tushmagan qabrga usmon qabrga tushmagan abu toha o'sha kechada xotini bilan qo'shilmagan bo'lgan shu uchun tushib qabrga e, rasulullohni qizlarini qo'ygan endi kimdir aytishi ki, mumkin u ushlaydiku u qabrda desa ayolni ushlamaydi u kafanni ushlaydi u masalan kafanni boshidan ushlaydi yoki oyogidan ushlaydi tepadan bittasi uzatib beradi pastdan bittasi ushlaydida qabrga sekin qo'yadi uni hech qanday yomon joyi yo'q badanni ushlamaydi hech qanaqa shuning uchun rasululloh o'sha kim jimo qilmagan bo'lsa o'sha tushsin deganlar endi buni aytishimizni sababi ko'pchilik aytadiki bu yerda deydi rasulullohni qizi o'lib yotsa usmon deydi chri bilan qo'shilib yurganmi deydi o'lishini qayerdan bilsin u nima u men o'laman deb o'ladimi odam bilmaydiku qachon o'lishini ko'p kasal bo'lib yotgan deyilgan qizlari rasulullohni yuravermaydiku endi o'lguncha endi bir yoqli bo'lsin deb qo'shilmay nima qiladi kelib o'zini xotini bilan rasulullohni qizi bilan qo'shilayi desa kasal bo'lgan ana shu uchun cho'risi bilan qo'shilib yurgan bo'lgan usmon hech qanaqa ayb emas bu narsa ya'ni rasulullohni qizi o'lsa qo'shilib yuribdimi degan gap emas bu bilmagan o'lishini u kishi ho'p endi savol nimaga aynan qo'shilganligi endi ya'ni nima aloqasi bor qabrga qo'yishdi qo'shilgan qo'shilmaganlik buni i ulamolar aytganki chunki kechqurun xotini bilan qo'shilgan odamda dunyoni hali lazzati undan tarqamagan bo'ladi qabr dunyo lazzatini odamga mutlaq unuttiradigan joy agar odam kechasi hozir xotini bilan qo'shilib kelgan bo'lsa uni ustiga hozir bu yerda ayol kishini qo'yish kerak ki qabrga qabrga kirib ham o'sha ayol kishini qo'yilayotganda shayton jimoni xayolda olib kelishligi mumkin chunki kechasi qo'shilib keldiku bu rostda bu narsa masalan ayollarda qanaqa olloh biladi ayollar biladi olloh biladi so'ngra ayollar biladi lekin erkaklarda shunaqaki qancha jimo yaqin bo'lsa shuncha shahvat qo'ziydi kechasi jimo qilsa kunduzi ham jimoni o'ylab yuradi agar uch to'rt kun jimo qilmasa odam esida chiqib ketadi kechasi jimo qilsa kunduzi ham jumoni o'ylab yuradi odam shuning uchun agar hozir shu kecha jimo qilgan odam ertalab qabrga tushsa ayol kishini qabrga qo'yayotganda shayton unga jimoni hayoliga olib kelishligi mumkin bu narsa katta bir gunoh bo'lib ketadi qabrni ichida turib o'lgan ayolni oldida jimoni o'ylash umuman allohni haligi o'limni eslashlikka buyruqlarini yani oyoq osti qilish bo'ladi u ana shu uchun rasululloh sollallohu alayhi vasallam kechasi xotini bilan qo'shilmagan odam deganlar kechasi xotini bilan qo'shilmagan odam qabrga tushsin deganlar ba'zilar buni kechasi gunoh qilmagan odam deb tafsir qilgan kechasi gunoh qilmagan odam qabrga tushsin deb tafsir qilgan buni aksar ulamolar olmagan bu oh tafirni sababi chunki nima shu abu tohadan boshqa hamma kechasi bilan gunoh qilib chiqqan bo'lgan deyiladi bunga usmon kechasi bilan gunoh qilib chiqqan bo'ladimi bu narsa to'g'ri kelmaydi sahobalarni sha'niga kechasi gunoh qilmagan degan keyin kim o'zini man kechasi gunoh qilmaganman dey oladi ham olloh biladiku masalan savob qilyapmiz o'tirgan ishimiz qanchasi gunoh bo'lib chiqadi o'zi buni hech kim aytolmaydi kechasi gunoh qilmagansan sen deb shuning uchun ham bu yerda yuqorifni jimo deb tarjima qilingan chunki rajul ahlahu deganda jimo qildi ma'nosi bor ya'ni hikmati shu qisqasi bu endi bildirmaydi qabrga qo'yayotgan odam jimo qilmagan bo'lishi kerak degan narsani rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunchaki endi qizlarini bu yerda odobi uchun qilganlar buni bu shartlikni bildirmaydi ya'ni qabrga qo'yish uchun o'sha jimo qilmagan bo'lish shart ekan degan narsa chiqmaydi bu undan ya'ni xullas bizni bobga tegishli joyi mana qabrga hozir qabrga e, rasulullohni ko'zlaridan yosh chiqyapti qizlarini qabrga qo'yayotganlarida e, imom buxoriyda keladi musomat mizay roziyallohu anhu payg'ambarimizni qizlari rasulullohga odam jo'natdi m o'tgan darsda ham o'tdik o'g'lim dedi ruhi chiqyapti keling dedi bolamni degan ya'ni rasululloh salom alik jo'natdilar qizlariga ge. olgani ollohniki bergani ollohniki hamma narsa olloh huzuridan ma'lum ajal bilan dedilar sabr qilsin ajrini istasin dedilar qizlariga ya'ni yana qizlari qo'ymay odam jo'natdi qasam ichaman keling dedi shunda rasululloh endi turdilar endi bormasak bo'lmaydi ekan deb sad ibn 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 uboda moz jabal ubay kab zayd sa va bir qancha kishilar bilan qizlarini oldiga ketdilar rasulullohga ke bola olib kelindi nafasi hiqillab yotgandi joni chiqyapti nabiralarini xuddiki Huttaki... mish shiqirlaganga o'xshab ko'zani ichiga narsa solsangz shiqirlaydiyu ana shunga o'xshab hiqillab yotdi haligi bola rasulullohni ko'zlaridan yosh chiqib ketdi shunda rahmlari kelganda boshda bolachani qiynalib yotganligiga sad aytdiki rasululloh bu nimasi dedi yig'layapsizmi deganda de. shunda rasululloh bu rahmat dedilar olloh bandasining qalbiga bandalarning qalbiga solgan rahmat olloh bandalardan rahmlilarni rahm qiladi deganlar xullas mana bular ham mana hozir rasulullohni yig'laganligiga a shuningdek rasulullohda vafot etganlarida bakr kelib yig'laganlar mana imom buxoriyda keladi osha roziyallohu anhu aytganlar abu bakr roziyallohu anhu keldilar otida sunh degan joydagi maskanidan keldi ikkinchi xotini bo'lgan o'shandan ketgan bo'lgan abu bakr roziyallohu anhu rasululloh vafot etganda oldilarida bo'lmaganlar keldida masjidga kirdi hech kimga gapirmadi to'g'ri oysha onamizni oldiga ki kirdilar hujraga payg'ambarimizni qasd qildilar o'rab qo'yilganedilar rasululloh yopinchiqqa rasulullohni yuzlarini ochdilar ingishdilar o'pdilar so'ngra yig'ladilar sizga otam onam fido bo'lsin ya nabiy olloh olloh sizga ikkita o'limni de jamlamaydi dedilar olloh sizga bitgan o'limni o'ldingiz abu salom aytadilar roviy shunda ibn abbos menga xabar qildi abu bakr roziyallohu anhu chiqdilar umar roziyallohu anhu odamlarga gapirib yotgan o'ldiraman hammangni dedida shunda aytdilarki o'tir ey umar dedilar unamadi o'tir dedilar unamadi o'tirmasa Una ham keyin xutbani boshlab boshlabdi abu bakr roziyallohu anhu o'z o'zidan odamlar abu bakrga moyil bo'lib umarni tark qilib qo'yishdiy abubakr aytdilarki sizlardan kimiki muhammad sallallohu alayhi vasallamga sig'ingan bo'lsalar muhammad sallallohu alayhi vasallam o'ldilar edi odamlar hozir rasulullohni o'ldi desangiz yoqtirmaydi ho'p bizga ham endi o'lganliklari bu suyuklik narsa emas rasulullohni endi nima qilibdi abu bakr aytganlar rasululloh o'ldilar degan va <laughs> kim ollohga sig'ingan bo'lsa olloh tirik o'lmaydi dedilar alloh taolo oyatda aytgan muhammad alayhissalom bir rasullar u kishidan avval ham rasullar o'tgan agar u kishi o'lsalar yoki qatl qilinsalar endi sizlar orqaga qaytib ketasizlarmi dindan kim ortga qaytib ketsa ollohga biror zarar berolmaydi olloh shukur qiluvchilarni yaxshi mukofotlaydi degan oyatni o'qib berdilar olimron bir yuz qirq to'rtinchi oyatini ollohga qasam odamlar hech bilmagandek bo'ldi shu oyatni shu paytda bilgandek bo'ldilar olloh aza shu oyat tushirganligi odamlarni yoddan ko'tarilib ketgandi hatto abu bakr roziyallohu anhu tilovat qilib edilar odamlar u kishidan shuni o'rgangandek bo'ldi shundan keyin qaysiki odamni qarasang shuni tilovat qilib yurardi deyapti hammaga tarqab ketdi shuni hech kimni xayoliga kelmagan edi xullas shunda abu bakr roziyallohu anhu yig'laganlar rasulullohni vafot etganlarni oldlariga kirib yana shu yig'lash joizligiga dalillardan imom buxoriyda keladi osha roziyallohu anhu aytadilar payg'ambarimiz solllohu alayhi vasallam fotimani chaqirdilar og'rigan kasalliklarida vafot etgan kasalliklarida unga bir narsani sir qildilar yig'ladilar so'ngra yana chaqirdilar yana bir narsani sir qildilar kuldilar biz bu haqida so'radik u kishi aytdilarki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam menga shu kasalliklarida ruhlari olinishligini vafot etishliklarini xabar qildilar shunga yig'ladim so'ngra yana yana sir qilib menga men u kishiga birinchi bo'lib yo'liqadigan ahli baytdan ekanligimni xabar qildi men kuldim deganlar maqsad yani? yani, yani, de bu yerda mana hozir fotima onamiz yig'layaptilar rasulullohni o'limini eshitib rasululloh indamayaptilar yan umuman ko'zingdan yosh chiqmasin demayaptilar imom buxoriyda keladi a roziyallohu anhudan rasululloh og'irlashib qolganlarida hushdan keta boshladilar shunda fotima alayhissalom aytganlar va karba aba otamning g'ami deb yig'lay boshladilar ya'ni bechora otam degandekda bu rasulullohni qiynalib hushdan ketib isitmalari chiqib yotganliklarini terlab yotganliklarini ko'rib bechora otam deb fotima roziyallohu anhu yig'laganlar shunda rasululloh otangga bugundan keyin boshqa g'am yo'q deganlar a alhamdulillah o'lim shunaqa o'zi musulmon odam o'lsa shu shu o'lgandan keyin boshqa g'am bo'lmaydi boshqa rasululloh vafot etganlaridan keyin fotima onamiz aytadilar oh otam chaqirgan robbisiga ijobat qilgan otam jannatul firdavusdan boshpana qilgan otam deb yig'laganlar jabroilga o'limini biz nana degani ya'ni xabar qilish o'limini aytaydigan otam deb yig'laganlar endi jabroilga degani rasulullohga eng yaqin do'stlari jabroil bo'lganu shundan shunaqa deyaptilarda bir odam o'lsa masalan do'stiga aytasizu otamiz o'lib qoldi deb shunga o'xshab fotima onamiz bu yerda nola qilganlar mana bu shunaqangi gaplar ham mana joiz bu biz yuqorida aytgan suyangan tog'imsan ishongan bog'imsan degan gaplarga o'xshamaydida bu bor narsani gapiryapti bu yerda hech qanaqangi bu bo'rttirish emas bu yo'q joydan olib gapirish emas bu rasululloh dafn qilinganlaridan keyin fotima alayhissalom aytganlar ey anas qanday qilib nafslaring tortdi rasulullohni yuzlariga tuproq tortishdi deganlar nafslaring <laughs> qanday qilib ko'ngillaring bordi deganlarda rasulullohni yuzlariga tuproq tortishga endi bu qizlari ekanliklaridan rasululloh sallallohu alayhi vasallamni ikkinchidan ayol kishi ekanliklaridan aslida endi nima qilinadi iloji yo'qda endi bu a yana imom muslimda keladi aas roziyallohu anhudan abu bakr roziyallohu anhu aytganlar rasulullohni vafotlaridan keyin umarga qarab yur biz umamanni oldiga boraylik uni ziyorat qilaylik rasululloh sllalohu alayhi vasallam ko'p ziyorat qiladilar shu ayolni degan yosh katta Ahir, de yani de ayol bo'lganda bir borib ko'rib qo'yaylik degan uni oldiga borganimizdan keyin yig'ladi haligi ayol shunda abu bakr bilan umar unga qarab nega yig'layapsiz degan axir olloh huzuridagi narsa rasululloh sallallohu alayhi vassallamga yaxshiku ya'ni bilishganda avval rasululloh kelardilar endi abubakr bilan umar kelyapti bu ayolga rasulullohni eslatib yuborgan shunda abu bakir bilan umar unga haendi rasululloh vafot etsalar nima qildi endi olloh huzuri dunyodan yaxshiku rasulullohga yani, deganlar shunda ayol maabki akuna alam li sallallohu alayhi vasallam men yig'laganim olloh huzuridagi narsalar rasuliga dunyodan yaxshiligini <laughs> bilmaganimdan emas bilaman degan ya'ni alloh huzuri dunyoda yaxshi rasuliga lekin men yig'laganimni sababi osmondan vahiy uzildi deb yig'lagan ekan haligi ayol bunday deb turib haligi ayol abubakr bilan umarni ham yig'iga qo'zg'abyubordi ikkalalari ham haligi ayolga qo'shib yig'lab ketdilar <laughs> demak bu rasulullohga ya'ni dunyodan oxirat yaxshi albatta <laughs> olloh oyatda aytgandek oxirat sizga bu dunyodan yaxshi degan lekin rasululloh vafot etishlari bilan ko'p narsa baribir uzilib qoldida ana shu narsadan siqilib yig'lagan u xullas mana ayol yig'layapti hozir yonida abubakr umar yig'layapti bu joiz ekan endi o'lik tirikni yig'isi bilan azoblanadi degan hadislar va bu to'g'risidagi ixtiloflar umar roziyallohu anhudan kelgan bir rivoyat imom buxoriyda keladi mana ya'na abu burda otasi abu muso ashariydan rivoyat qiladi umar roziyallohu anhu yaralanganlarida namozda jarohatlanganlarida suhayb nola qila boshlaganlar oh birodarim deb umarga achinib yig'lay boshladi shunda umar aytganki <laughs> bilmaysanmi sen payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar o'lik tirikning yig'isi bilan azoblanadi mana yani, bu hadis zohiridan hozir xuddiki o'lik musulmon bo'ladimi kofir bo'ladimi uni ortidan qolganlar unga dod solib dod solib faryod ko'tarib yig'lasa azoblanadi degan ma'no mana endi bunga teskari bir rivoyat oysha roziyallohu anhudan keladi imom buxoriyda bu ham sahi rivoyat oysha roziyallohu anhu payg'ambarimiz ayollar aytganlar yuqoridagi voqeaga fikr bildirib ya'ni umar aytganlaru o'lik tirikni yig'isi bilan azoblanadi deb osha onamizga shu xabar yetib borganda bunga raddiya qilgan ekanlar ibn umarga va otasi umarga raddya qilganlar oysha onamiz nima deganlar de rasululloh buni aytganliklarini sababi shunda ediki o'lik azoblanishligini aytganliklari rasululloh bir yahudiya ayol oldidan o'tgandilar deganlar yahudiya ayolga ahli yig'lab yotgandi o'lgan bo'lganda ayol shunda aytgandilar rasululloh ha bular bu ayolga yig'lab yotibdi ayol bo'lsa qabrda azoblanib yotibdi deganlar endi osha onamiz shundan kelib chiqib aytgan ekanlarki hamma o'likka yig'lansa o'lik azoblanavermaydi demoqchi bo'lganlar kofirlarga azoblanadi degan chunki rostdan siz ey otam unday ediz otam bunday ediz deb otangizni haligi kostyum shimlar kiydirib qo'yibsiz uni tilladan bo'lgan tobutlarga solib masalan u jahannamda yonib yotibdi o'zi u yoqda u battar unga kuyish olov bo'ladimi bu ya'ni men o'lsam sen kulyapsan deydiyu shunga o'xshagan narsa bo'ladida bu oysha onamiz shunaqa ma'noga yurgan ekanlar lekin ulamolar oysha onamizni bu gaplarini e, amalga olmaganlar ko'p ulamolar bu meni gapim emas hech qanaqa oysha onamizga hurmatsizlik ham emas ibn qoyim rohulloh hamma rivoyatlarni jamlab aytganlarki umar bilan ibn umarni gapi to'g'riroq degan oysha onamizni gaplaridan oysha onamiz hop buni hozir kofirga xoslayaptilar sababi oysha onamiz xoslaganliklarini oysha onamizni dalillari shu bo'lganki dalil qilganlar hech kim birovni yukini ko'tarmaydi degan oyatda hozir o'lik tirikni yig'isi bilan azoblanadi desang birov qilmagan gunohiga azoblangan bo'lib qoladi deganlar ibn i bunga javob berib aytganki birovni gunohi emas bu chunki agar bu odam o'zi vasiyat qilib ketgan bo'lsa o'zini gunohi birinchidan ikkinchidan vasiyat qilmagan taqdirda ham farzandlariga shuni o'rgatmagan bo'lsa bu ham uni gunohi chunki rasululloh alalayhi asllam hadisda deganlarmi har birlaring so'ralinasizlar bolangga javob berasan deganlar bolani amali otani amali u birovni amaliga javob berish emas u ha besh begona odam yig'lasa ekan mayli u ikkinchidan uchinchidan aytaylik besh begona odam unga shunaqa qilib u unga mas'ul bo'lmagan odam ya'ni yig'lasa ham baribir azoblanadi bu azoblanish shunaqangi azoblanishki deganlar xo'rligi keladi misol tarzda aytaman siz bozi musibatda turibsiz bir ana shu paytda men sizga borib yupatishni o'rniga sizni yayingizga tuz sepaversam ey qiynalib ketdiz yomon bo'ldiza deyversam azoblanasizmi azoblanasizku ana shunga o'xshaydi o'zi o'lgan odam dunyodan ketdi uyog'i nima bo'lyapti noma'lum siz uni borib olib e unday dediz bunday ediz deyversangiz o'lgan odamga eshittirilsa battar xo'rligi keladi o'lgan odamni ma'naviy azobbu urib tepish emas ruhiy azob misol bunga as safar aytganlarafar deganlar rasululloh hadisda safar azob deganlar nima safarda birov birovni ushlab urami yo'q ma'naviy azob masalan ahli oiladan iroqdasiz sog'inch uni ustiga qiyinchilik yo'l azobi gur azobi deydi o'zimizda ham mana ana shunaqa narsa deganlar ya'ni tirikni yig'isi bilan o'lik azoblansa uni farishta urib tepmasa ham xo'rligi kirib ketaveradi bolam yig'lab yotdi bechora qiynalib ketdi deb xotinim yig'lab yotidi qiynalib ketdi deb xo'rligi keladi o'likni bu oddiy dunyoda ham his qilasizku masalan olloh aslasin bitta odam qamoqda yotgan bo'lsa aka ukalari borsa uni yig'lab yotgan bo'lsa kelib bir afta o'ziga kelmaydi yig'lab yotibdi bechora qamoqda deydi to'g'rimi azoblanadi uni yig'layotganiga qarab bu ham yig'laydi keyin azoblanadi ana shunaqa ma'noda bu oysha onamizni gaplari shuning uchun ham u hech oyatga teskarilik joyi yo'q bui deganlar mana boshqa bir yana rioyatni keltiribdilar bu yerda bu ham imom buxoriyda keladi usmon roziyallohu anhuni bir qizi vafot etganlar makkada biz janozaga keldik ki deydilar robiylar aytyaptilar hozir bo'ldik ibn umar ibn abboslar ham hozir bo'ldilar men ularni orasida o'tirgandim so'ngra birlarini oldida o'tirgandim ikkinchilari keldi deydilar ibn umar bilan ibn abbos ya'ni meni yonimga o'tirdi shunda abdulloh umar roziyallohu anhu aytdiki amir ibn usmonga sen yig'idan qaytarmaysanmi degan ayollar yig'lab yotgan bo'lganda chunki rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlar o'lik tirik unga ahli unga yig'lashi bilan azoblanadi deganlar mana shuning uchun qarang mana ahli deb kelyapti ahli ahli unga yig'ish chunki a ahlidan masulda odam ahlidan mas'ul unga azoblanadi deganlar shunda ib abbos roziyallohu anhu aytganlarki umar roziyallohu anhu ham avval shunday dirdilar ya'ni tirik yig'lashi bilan o'lik azoblanadi dedilar so'ngra aytdilar men umar bilan chiqqandim deydilar makkadan biz baydo degan joyga keldik qarasak bir ulovda ketayotgan odamni ko'rdik daraxtning soyasida o'tirgan ekan shunda aytdilarki bor qarachi kim ulovda ekanlar dedilar men borib qaradim qarasam suhayb ekan u kishiga kelib xabar qildim suhayb ekan dedim umarga kelib ibn abbos xabar qilyaptida ya'ni shunda umar menga chaqirib keldi dedi men bordim suhaybga aytdim yurgin amirul mo'miningga qaragin dedim keyin umar roziyallohu anhu musibatlanganlarida suhayb oldilariga yig'lab kirdi oh birodarim oh do'stim deb kirdi shunda umar roziyallohu anhu ey suhayb sen menga yig'layapsanmi deganlar rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlarku axir o'lik ba'zi ahli unga yig'lashligi bilan azoblanadi deganlar sunda ibn abbos roziyallohu anhu aytdilarki umar o'lgandan keyin roziyallohu anhu men umarni shu gapini oyshaga borib aytdim deydilar roziyallohu anhuga ibn abbos yosh bo'lganlar hammada ilm olib yurganlarda taqqoslar bir biridan sahobalarda hozir umardan eshitgan gaplarini oyshaga aytyaptilar borib oysha roziyallohu anhu shunday aytganlar ha olloh rahm qilsin umarni allohga qasam rasululloh sollallohu alayhi vasallam mo'min unga ahli yig'lashi bilan azoblanadi demaganlar oshanmiz ko'ryapsizmi kofirga xoslayapti lekin rasululloh aytganliklarining sababi kofirga ahlining yig'isig'isi unga qo'shimcha azob bo'ladi deganlar deb tavil qilganlar osha onamiz shunda bunga dalil bo'laroq osha onamiz aytgan ekanlarki mana sizlarga qur'on kifoya chunki qur'onda olloh aytgan birov birovni gunohini ko'tarmaydi degan bunga javob berdik yuqorida endi bizni javobimizmasqoni javobi bu ibn abbos rolou anhua shunday qilib hozir ibn umarga raddiya bildirganlarda men oshadan eshitdim siz tushunganingizdek emas ekan umar tushungandek ham emas ekan deb ibn abbos kimga raddiya bildiryapti ibn umarga azoblanadi degan so'ziga raddya bildiryapti endi mana bu dalilki mana shunaqangi aqidaviy masalalar juziy aqidaviy masalalarda sahobalar o'rtasida ixtilof bo'lgan bu hech kim ota go'ru qozixona qilmagan buni shunda ibn abbos aytganlar mana vallohu adhaka va abka olloh kuldiradi olloh yig'latadi deganlar o'zidan o'zi kulib yig'layvermaydi hech kim shunda roviy ibn abi mulayka aytadi ibn umar hech narsa demadi bunga ya'ni oyshaga ham raddiya qilmadi ibn umar ibn abbosga ham raddiya qilmadilar chunki bu masala yechiladigan masala emas ko'ryapsizmi ibn umarni odobini ha hop oysha aytibdilar deganda demay qo'ygan mana ba'zi narsalarda aslida o'zizni to'g'ri deb bilgan fikringizni ham tark qilishingiz kerak maydalashib ketavermaydi ichiga kirib shu narsani yechilmaydi chunki hech qachon u baribir shuning uchun ham umar aslida o'zini fikri emas bu otasidan eshitgan ha umar ham u oddiy odam emas u aksincha ko'p joylarda osha onamiz xato qilgan bo'lsalar qilganlar lekin umar uncha munchaga fikri to'g'ri chiqqan u kishini shuning uchun ham aksar ulamolar aytgan bosh ullar umarni fikri to'g'ri umarni o'g'li abdullohi umarni fikri to'g'ri oysha onamizni fikri aslida bue noto'g'ri deyishgan lekin baribir endi mayli mayli nima qiladind borsak ko'ramiz kim yig'laydi kim yig'lamaydi nima bo'ladi nima qo'yadi borsak ko'ramiz uni nima bo'lganda ham yig'lamaslik kerak iqtilob bor azoblanadi azoblanmaydi degan ko'p gaplar bor mana buni xulosa qilib sharhlab sharlab aytnlar agar vasiyat qilgan bo'lsa aniq azoblanadi bolalariga tarbiya bermagan bo'lsa yig'lamasa ham azoblanadi ko'radida u ahvolini bolasini yig'lamasa ham azoblanadi xuddi shuningdek endi masalan azoblanishlikni yana bir ma'nosi yuqorida aytilgandek ahli unga yig'layotganiga qarab u ham xo'rligia kelib azoblanadi hech kim uni azoblamasa ham ya'ni shunaqa ma'nolarga yuyiladi ho'p undan keyin yuzlarini yurib kulib yoqalarini yetishlik haqida mavzu keltiribdilar inshaalloh buni keyingi darsda davom ettiramiz alam